Bozor iqtisodiyoti sharoitida har bir korxona yoki tashkilot mavjud raqobatga dosh berib, yuqori daromad olishga intiladi. Buning eng asosiy omili esa albatta mijozlarga qulaylik yaratishdir. Bu borada yurtimizda faoliyat olib borayotgan 30 ga yaqin moliya muassasalari orasida o'zining sifatli va tezkor xizmati bo'yicha Ravnaq bank xususiy aksiyadorlik tijorat banki o'rnak bo'lib kelmoqda. Xususan moliya muassasasi O'zbekistonda birinchilardan bo'lib elektron tijorat xizmatini ko'rsatishni boshladi. Bank tomonidan joriy etilgan mazkur tizim mijozlarga internet tarmog'idan foydalangan holda xarid qilish, sotish, servis xizmatini ko'rsatish, marketing tadbirlarini o'tkazish imkoniyatini ta'minlaydi. Elektron tijorat xizmatiga ulanish uchun bankimiz tomonidan oddiy tartibni ishlab chiqdik. Xususan dastlab mijoz internet tijorat xizmatlarini ko'rsatishga bank bilan shartnoma imzolaydi. Keyin esa saytning kompleks auditi o'tkazilib, uning mazmuni bo'yicha tavsiyalar beradi va mijozning billing tizimiga ulanishi amalga oshiriladi. Bunda mijoz biror bir tovarni tanlab, uni savatga soladi. Milliy yoki xalqaro karta raqamini kiritadi. Xizmatlarni tanlasa, ular onlayn tarzda taqdim etiladi. Bundan tashqari Ravnaq bank tomonidan protsessing markazi ham faoliyat yuritmoqda. Protsessing markazimiz joriy yilning may oyidan ish boshlagan. Shuningdek, kontaktsiz Visa kartalarini chiqara boshladik. Yaqin kunlarda MasterCard kartalarini chiqarishni ham mo'ljallayapmiz. Bugungi kunda bank tomonidan 3000 dan ziyod Visa karta emissiya qilindi. Biz Visa Classic, Gold va Platinumlarni ham buyurtma qilganmiz. Ta'kidlash joiz, Ravnaq bank qator milliy va chet el kompaniyalari to'lov tizimlari bilan hamkorlik qilmoqda. Latviyaning Tieto kompaniyasi milliy tizimda Uzcard, Humo kartalar protsessingi hamda O'zbekiston to'lov vositalari PayMe, Click, UPay, Mbank shular jumlasidandir.